Assalomu alaykum, hurmatli Perseb ishqibozlari. Yangi perseplarimiz tayyor bo'lish ish jarayonlaridan qisqacha obzor qo'yib beramiz. Persepimiz razmeri 2 ga 1.30, resorlari yangi российский заводской resorlardan qo'yib beryapmiz. 1 tonna yukka moslangan persepimiz. Ramalari Schiller. Oldilari 6 ga 4 3 stenka bo'ladi. Dishtalari полный 6 ga 4 3 stenka bo'ladi. O'qlarimiz Schiller. Arqon tortish uchun halqalar qo'yib ketilyapti. Bu yerda yangi tayyor bo'lyapti turgan persepimizdan. Bunisi kraskaga tayyor. Persepimiz uzunligi 2.5, eniga 1.30. Andijonga tayyorlayapmiz. Bortini balandligi 37 santimetr bo'ladi. Krilolarimiz temir bo'ladi. Ballonlarimiz holati yangi, Damas ballon bo'ladi. Persepimiz resorlari заводской resor. Amortizatorlari qo'yiladi kraskadan keyin. Orqasi eshigi ochiladi, oldi ochilmaydi bunisini. Bort ruchkalarimiz yangi. Ramalar Schiller hammasida. Xo'p, yana bitta remontga kelgan persepimiz bor akamizniki. Persepimizning holati juda yomon edi. Chiroyli qilib remont qilib beramiz. Amortizatorlari, qanotlari mana polniy yechib chochilyapti. Ustakalarimiz mana chiroyli qilib baquvvat qilib berishgan ekan. Endi bularni olib tashlaymiz biz mana. Zamoklarni yorib olgan profillar. Rossiya persep, Lipetskiy persep, stoplari siniq. Qo'llari mana. Persepimizga bort qilib chiroyli qilib razvarlarini ko'rib olamiz buni. O'qlarini polniy instrumentkalab tashlashgan, bukilib ketgan. Mana bu yerlarda resorlar mana. Persepimizning holati juda yomon edi. Oldinroq video qo'ymabmiz biz ham. Resor plankalar вообще holat xarob. Bortlar tashqarida yotibdi, bortlarni ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Zo'r bortlarni metallomga oqib tashlashibdi akalar. Yo'q, bu juda bee'tibor bo'lib ishlatilgan persepimizda. Juda holat xarob. Mana akalar ko'rib turibsizlar. Remont xizmatlari, yangi persep olmoqchi bo'lgan akalar mana. Farkop ustanovka, zapchastlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Qo'shtepa qishlog'i. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99 236 88. Yangi perseplar mana nomlangan shot faktura bilan yozib beramiz. Muroga borib 1.5 million so'm to'lov qilib, hozirgi kunda 1.5 million bo'lyapti. Nomer texpasport olaverasizlar akalar. Kesalar tayyorlari ham bor mana. Chiroyli qilib beramiz.